Doktor, spermogramma nima va u qachon kerak bo'ladi? Spermogramma bu erkak urug' hujayrasining sifatini va miqdorini baholaydigan laboratoriya tahlili bo'lib, agar uzoq vaqt davomida homila bo'lmasa yoki bepushtlikka shubha qilsa, spermogramma nazrini topshirish shart. Har doim ham muammo ayolda bo'lmaydi. Doktor, spermogramma tahlili qanday o'tkaziladi? Tekshiruvdan oldin 3-5 kun jinsiy aloqadan tiyilish kerak. Urug' namunasi maxsus steril konteynerga to'planishi kerak. Namuna laboratoriya sharoitida tekshirilib, spermatozoidlarning miqdori, harakatchanligi va shakli tekshiriladi. Doktor, yaxshi spermogramma tahlili qanday bo'lishi kerak? Spermatozoidlarning soni 1 millilitrda 16 million va undan ko'p bo'lishi kerak. Harakatchanligi kamida 40% va undan ham ko'p bo'lishi kerak. Morfologiyasi, shakli 4% va undan yuqori bo'lishi kerak. Spermatozoidlarning kislotarik muhiti, yopishqoqligi, leykositlar mavjudligi urug' sifati va umumiy salomatlik haqida ma'lumot beradi. Agar sizga sifatli spermogramma tahlili kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling.